Assalomu alaykum futbol muxlislari. Bugun sizlar bilan futbol olamidagi eng so'nggi yangiliklar bilan tanishib chiqamiz. Agar kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'ling va ushbu videoga kanalimiz rivoji uchun like bosishni unutmang. Transfermarkt portali Force Kurpasi Pro Ligasi futbolchilarining yangilangan narxlarini e'lon qildi. Bunga ko'ra O'zbekiston terma jamoasi va Persepolis Wingeri Oston O'runovning narxida o'zgarish kuzatilmadi va u yetakchilikni saqlab qoldi. Terma jamoa tajribali a'zosi va Istiqlol Wingeri Jaloliddin Masharipovning qiymati esa 300 ming yevroga arzonlaganiga qaramay, kuchli o'ntalikda qolgan. Traktor yarim himoyachisi Odil Hamrobekov 200 mingga arzonlab 1 million yevro bilan 17-o'ringa, Istiqlol himoyachisi Rustam Ashurmatov 100 mingga qimmatlab 700 ming yevro bilan 37-o'rinda joylashgan. Shuningdek, Po'lat darvozaboni O'tkir Yusupovning narxi 50 mingga kamaygan va 500 ming yevro bilan 82-o'rinni qayd etgan. Eron chempionatining 13-turida Persepolis safarda Paykon mehmoni bo'ldi. Unda Oston O'runov harakat qilayotgan Persepolis kichik hisobda g'alabaga erishdi. Qayd qilish kerakki, bahsdagi yagona golni hamyurtimiz Oston O'runov 45-daqiqada kiritdi. Madridning Real klubi fransiyalik hujumchisi Kylian Mbappe oyog'idagi muammo tufayli Chempionlar Ligasi doirasidagi Manchester Cityga qarshi o'yinda jamoasiga yordam bermaydi. Bu haqda jurnalist Javi Herreyes ma'lum qildi. Avvalroq ispan ommaviy axborot vositalarida Manchester Cityga qarshi o'yin Real bosh murabbiyi Xabi Alonso uchun hal qiluvchi o'yin bo'lishi mumkinligi haqida xabarlar tarqalgan edi. 10-dekabrdan 11-dekabrga o'tar kechasi Toshkent vaqti bilan soat 1:00 da Yevropa Chempionlar Ligasi umumiy bosqichining eng qiziqarli va murosasiz uchrashuvlaridan biri start oladi. Unda turnirning ikki grand jamoasi Real va Manchester City futbolchilari Madriddagi Santiago Bernabeu stadionida o'zaro to'qnash keladi. Uchrashuvga mezbonlik qiladigan madridliklarning joriy mavsumda qit'aning eng nufuzli turnirdagi ahvoli ancha yaxshi. Xabi Alonso shogirdlari 4-turda Angliyaga Liverpooldan kichik hisobda mag'lub bo'lganiga qaramay, qolgan 4 ta uchrashuvda zafar quchib, 12 ochko jamg'ardi. Manchester City dastlabki 4 ta turda 3 ta g'alaba va 1 ta durang qayd etgandi. Ammo 5-turda Etihad Arenada kutilmaganda Leverkusenning Bayer jamoasiga 0-2 hisobida yutqazib qo'ydi va to'g'ridan-to'g'ri chorak finalga chiqish imkoniyatini qiyinlashtirib qo'ydi. O'sha uchrashuvda Josep Guardiola tarkibda 10 futbolchini o'zgartirgani oxir-oqibat xato bo'lib chiqdi. Endi shaharliklar umumiy bosqichning qolgan 3 ta uchrashuvda maksimal natijani ko'zlab o'ynashga to'g'ri keladi. Shu bahslardan birinchisi Realga qarshi bo'ladi. Manchester City Madridda bo'ladigan o'yinga puxta tayyorgarlik ko'rdi. Biroq klub bazasidagi so'nggi mashg'ulotda John Stones, Calvin Phillips, Rodri va Mateo Kovacic ishtirok etmadi. Ushbu mashg'ulot asosida Josep Guardiola Real bilan o'yinga jalb qilingan 21 nafar futbolchi ro'yxatini tasdiqladi. Madridga yetib kelgan tarkib quyidagicha ko'rinishga ega. Darvozabonlar: Gianluigi Donnarumma, James Trafford, Marcos Bettinelli. Himoyachilar: Rico Lewis, Matheus Nunes, Abduqodir Husanov, Ruben Dias, Oscar Gvardiol, Nathan Ake, Ryan At-Nouri, Nico Orili. Yarim himoyachilar: Nico Gonzalez, Bernardo Silva, Tijani Reinders, Phil Foden. Hujumchilar: Oscar Bob, Savinho, Ryan Cherki, Erling Haaland, Umar Marmush, Jeremy Dokular. Angliya Premier Ligasidagi ishlarini ancha tartiblab olgan Manchester City endi Yevropa Chempionlar Ligasi umumiy bosqichdagi ahvolni ham yaxshilashi talab etiladi. Qit'a miqyosidagi eng nufuzli musobaqaning o'tgan turida Josep Guardiola tanlagan taktika jamoaning o'z maydonida Bayerdan mag'lubiyatga uchrashiga olib keldi. Birgina mag'lubiyat shaharliklarni musobaqa jadvalida 9-qatorga tushirib qo'ydi. Manchester City to'g'ridan-to'g'ri play-offga chiqish uchun kuchli 8-ga kirishi kerak. O'tgan yili bu ishni uddalay olmagan manchesterliklar o'tish o'yinida Realga to'qnash kelib, musobaqani erta tark etishga majbur bo'lgandi. Guardiola shogirdlari bu yilgi musobaqaning 6-turida yana Real bilan kuch sinashadi. Bitta o'yindan iborat to'qnashuv Yevropa vaqti bilan 10-dekabr kuni bo'ladi. Manchester Cityning dunyo bo'ylab yoyilgan fanatlari bosh murabbiy Josep Guardioladan Santiago Bernabeu mezbonlik qiladigan uchrashuvda o'ng qanotda Abduqodir Husanovni o'ynatishni so'rashyapti. Gap shundaki, o'tgan mavsumda Real maydoniga o'zaro bahsga o'zbek futbolchisi raqibning eng xavfli hujumchilaridan Vinicius Juniorga umuman o'yin bermagan edi.